Esla, o'zbek madaniyati qani? Qani? A, kimdir gapirish kerak-ku axir. Kimdir gapirish kerak-ku axir. Nomus so'zini siyqas chiqdi. Kutib oling, sahnaga чёрт lar chiqdi. Tirikchilikni aybi yo'q degan gapni ham ba'zilar ko'ttiga tiqdi. Ketidan efirga ayollar chiqdi. Voy, ketidan efirga ayollar chiqdi. Boshlandi tomosha, boshlandi fahsh, lekin bularga sabab nima? Dollar, AQSh. TikTok deganida приступ bor. Hammani bolasida доступ bor. Qara, kimlarga qoldi avlod kontenti? O'zbekchilik chatdan chiqib ketdi. Bir paytlar TV kanallarda rep madaniyatga zarar deyishganmidi? Endichi madaniyat TikTokka zarar, bungacha ahamiyat berishganmidi? Bunga qachon beralar ekan стоп? Axir minglab tomoshada kimlar ko'p? Eski qarash bo'la bularga kuyganim yo'q, shunchaki boyligimda manda nomusim ko'p. Yo'q. Ayba tirikchilikni degan gap shularga atalganmidi? Nomus, or degan tushunchalar ham maktabda doskaga qadalmaganmidi? Biz ham bo'lganmiz yosh, bo'lganmiz bebok, lekin bo'lmaganmiz bemiya. Shuncha qilgan qilmishlaringdan keyin san qamalib qolishdan qo'rq, bemiya. Балабол bu haqorat emas, shunchaki insonga berilgan sifat. Ko'p gap eshakka yuk, dushman bu til, bekorga aytilmagan sifat. Homo sapiens degan terminiga ozgina shoshdik, aql bermadik. Mayli, bo'lishma eskicha qarash, hech bo'lmasa o'zbek bu deyishga yarash. Qayoqqa ketdi ajdodlar ruhi? Bir ko'rsin bugun avlodlarin дух i. Нормальный счёт ni deb osmonga sakrashar. Kerak bo'lsa ayollar bilan pachaklashar. Bos, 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 bos. Bunaqa holat faqat sanga xos bu. Videolaringni bor otangga ko'rsat, ko'rsatishdan oldin vasiyatingni yoz. Ilgari man ham zamon shunaqa derdim, madaniyat deyishda ko'nglimiz aynirdi. Lekin progress nafsga berilishmas, u so'zlarni ham tushunmaysan, afsus. Shayton sanlarni nimalarni qilishga undadi. Nafs kuchi deb shuni aytadi. Ehtiyot bo'l, bu dunyo qaytadi. Qaytadi. Lekin nailoj, chidashga majburmiz, jamiyat deymiz, uni qalbimiz ko'rmas. Endi farzandlarga qattiqroq turaylik, yo'ldan urmasin TikTokdagi tormoz. Lar. Ol telefonini, tekshir, erinma. 5 minut bugun uyquga berilma. Farzanding yaxshisi tarixni o'rgansin. 5x 5x deyish nimasi? Shu ketishda yana 10 yil o'tadi. Madaniyatsizlikni yoshi ortadi. Kech bo'lganini qachon tushunasan, uka? Farzanding yoningda dvorganidami, сука? Da boylikni ta'mi shirinda. Bunaqa ta'm yo'q Red Bull yo Mirindada. Bu sanga ishlashmas sovg'iz g'irinlada. Farzanding dermikin kitob olib bering, dada? Reperlar gapirish paytlari kelmadimi? Bir paytlar olishgandek rep haqiqat deb. Nima bo'ldi vaziyat, shunaqami, yemadimi? Rep aytmay qo'ydik-ku mana haqiqat deb. Deyishadi kingman, донат uchun o'laman. To'plagan gunohimni umrida yuvaman. Balki gapirishga kechikdim. Omin нахуй degan gapni TikTokda eshitdim. Yo'ma yo'q, qanaqa degradatsiyani qo'llab qilishadi kim rotatsiya? Mana bu notatsiya, mana subordinatsiya. Bu erkin so'zmi yo gallyutsinatsiya? Balki dinda ko'p ilmim yo'q, lekin madaniyatimni nobud qilgim yo'q. O Falastinga hamma achingan edi. Falastin sanlarga achinsin, ok. Domlamasman, qorimasman. Manam hayotimni ba'zida to'g'ri emasman. Lekin sanlarni ko'rib shukur qilaman, yaxshiyam sanlarni oilani o'g'li emasman. Va otangga rahmat degan emas bu. Hayot sinovdan o'tishga berilgan. O'zini kalaga qilgan emas-ku. Endi tushundim, zakotam maska. E'tibormi? Bularni valyutasi e'tibormi? E'tiboriga yarasha e'tibormi? Bu sharmandaliklarni cheti bormi? Uyatga qarshi бронежилет i bormi? Kim bu ayollar? Yoshlar nazarini buzib hayollari. Mas'uliyat bormi? Mingtadan ortiq odam kuzatsa, o mas'uliyat bormi? Bularda bahona kayfiyat uchun, odamlar mazza qilishlari uchun. Giyohvandlik ham kayfiyat uchun, odamlar mazza qilishlari uchun. No pul kelib tursa, jamiyat bilan ishing bo'lmaydi, ko'rmaganni ko'rgani qursin, shayton nag'malari farzandimizdan narro yursin. Narro yursin. Narro yursin. Narro yursin. Narro yursin. Narro yursin. Kvadroberlar ham narro yursin. Narro yursin.